bugün gitsem yokmadı mı? Sana da prilovkanı taşıp gireyim bana. Gapır, ev açar, mayıqırı. 5 yılı oldu. Sen uylantıramandım, uzun 5 metre erge terip çıktım. Ayağım kıynalıp gitti. Kaçan kelin kelin. Kuyum benim tapamadım. Oşar koylinge hazır paket giydirip koyamam. O, biyaka ke, biyaka ke dedim sanki. Ortağımsan, tağımsan? Yok, dostum ben. Kare, kaçan bir mesajat beresen? Ha? Ya uzun, tap değil mi? Ben mi? Ha? Ben 5'te tap koyacağım ben. Oppa qana, mamiq qana. 5ta qara. Voy mana opsimiz qara. Kamiga bor, kamiga opu. Shotga chaqirtirib, siz ko'rishingiz uchun. Voy, a. Yuntiradan qo'ydim. O, ko'rdingmi? Senga yarimta ham yo'q. Buni yurmasang otavachiniga o'xshab qolasan. Xotin sirami ket. A? Kelinlar deyap, hafta kunlariga bo'lib olibmiz. Qanaqa xotin, qanaqa kelin? Men 5ta xotinni olib keldim deganim yo'q sizga. Nima boshingizdagi opa, miyingizni ham siqib qo'yibdi. 5ta xotin emas, 5ta gentra dedim. Aristokratlar shouga 5ta gentra tayyorlab qo'ydik. Nima? Obid! Sotak desam adashaman, lekin uylanishni qoyil qilmasa ham bor-ku, o'yinga 5ta gentra qo'yib qoyil qildi. Qachon start? Startimiz 7-aprel kuni bo'ladi. 200 mingta garant berganmiz, 300 mingta ajdami, Telegramda ham, Instagramda ham kim jonli obunachilar kerak bo'ladigan bo'lsa, mana ma'mun nomerlarga bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Demak, 3 kun qoldimi? Attiga 3 kun qoldi. Bo'ldi, 3 kundan keyin start beraveramiz. Bo'ldi. Hurmatli kuzatuvchilar, tezroq homiy bo'linglar. Kam vaqt qoldi, kam joy qoldi. Biznesingizlar bang'illab ketadi. 3 kun qoldi bang'illashiga biznes. Tezlashtiringlar iltimos, men ham ukam uylantiray. Mana opa meni hali ham bo'ydoqda bo'ylabdi. Uylanib o'zi bolalarim ham borligini aytsammikan?